Chingizxonning tadbirkor chevarasi. Chingizxonning Xutulun ismli chevarasi yakkama-yakka kurashda uni mag'lubiyatga uchrata olgan kishigagina turmushga chiqishini e'lon qilgan. Yutqazgan erkak unga 100 ta ot taqdim etishi kerak edi. Zabardast qiz otasi bilan tog'u toshlarda yurgan kamondan o'q uzishda mohir bo'lgan va jang maydonlarida jasorat ko'rsatgan turli mamlakatlardan kelgan ko'plab yigitlar Xutulunni yengishga harakat qilib ko'rishgan, ammo omadlari yurishmay uning otlari sonini ko'paytirib ketishgan, xolos.